Malibu XL 2023-yil, kraskalari toza. Mashinamizga ancha-muncha navorotlar tiqib qo'yilgan. Bosib o'tgan masofasi 23 ming kilometr. Tonirovka, diska ballonlar ham originaldan qo'yilgan ekan. Salon holatlarini bitta ko'ringlar. 23 718 kilometr bosib o'tgan masofasi, kraskalari toza, mashina tonirovka ruxsatlari bor. Akustikalari ham qilingan mashinamizni. Apparatura qaranglar kattaligini. Bagaj, to'rtta eshikda shumka ham bor mashinani. Olov bo'lib yonib turibdi mashinamiz. Narxi va boshqa ma'lumotlarni описание yozib qoldiramiz. Pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.